Hurmatli mijozlarimiz, ko'pchilikka ma'lum va mashhur bo'lgan o'sha mashhur Ezgetik brendi ostida ishlab chiqarilgan двойка mahsulotlarni aynan sizlar uchun Turkiya Sport magazini har xil assortimentda siz qidirib yurgan ranglarni ag'ala aldistirib qo'yganmiz. Magazinimizga kelsangiz, aynan великан razmerda hamda обычный razmerda двойка larni topishlaringiz mumkin. Bu endi Azamat o'zi qisqacha qilib tushuntirib o'tadi. Azamat aka, obunachilarimiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, hurmatli yurtdoshlarimiz, mijozlarimiz, sog' omonmisizlar? Xudo xohlasa, buyonimiz eldimiz issiq, bemalol kelib, xudo xohlasa, yozgi komplektlarimizni xarid etsangizlar bo'ladi. Qaranglar, bizlara Turkiyadan komplektlarimiz, xudo xohlasa, kelgan zo'r narsalarimiz bor. Xudo xohlasa, komplektlarni har xil assortimentlarni, xudo xohlasa, bizlardan topsangizlar bo'ladi. Assortiment, xudo xohlasa, цвет lari bilan birga komplektlarni har xilisini oldirganmiz sizlar uchun. Qaranglar, xudo xohlasa, bu narsamizni birma bir обзор etib, xudo xohlasa, sizlarga tavsiya etamiz. Keyin qarang, birinchisi серый цвет, dog seriya, ot seriyasi, beri ozgina темный синий qo'yilgan xushchiroy narsamiz. Exotic brendda bo'ladi, Turkiya mahsuloti, в общем zo'r, sifati konkret, narxini sizlar uchun 380 ming so'mdan aytib qo'yganmiz. Turkiya mahsulotimiz, usti pasti bo'ladi, dapa pasti. Trikolardan bir maqtay, xudo xohlasa, trikolar ham аккуратный, скромный bo'ladi. Серый цвет da yana seriya серый qo'shadi yana. Usti pasti, qarang. Bu цвет imiz. Keyingisi yana ochiq цвет ni yaxshi ko'radigan mijozlarimiz uchun parlament цвет lar ham bor. Parlament ham xushchiroy, bellarini ozgina oq qo'yilgan, bellari trenddagi цвет da, hozir оранжевый iPhone цвет deb aytiladi. Kombinatsiya etilganlisi, yonboshlar ham темный синий bo'ladi, trikolar ham o'zini цвет ida bo'ladi. Ina bir maqtay, xudo xohlasa, havo o'tiradigan narsa, tovari havo o'tiradi, в общем четкий, dallatmaydi, konkret narsa. Kisalar ham замок li bo'ladi. Замок bo'lsa ham, qarang, замок bo'lsa ham beklanib turadi, oyoqda boyoqligi bilinmaydi. Xullas, xudo xohlasa, maqtasa maqtag'idek narsamiz, usti pastimiz bo'ladi, ochiq цвет ni yaxshi ko'radigan mijozlarim uchun. Keyingisi серый bo'ladi. Серый ham chiroyli цвет lardan, qarang, kombinatsiyali seriyasi, oqa темный синий kombinatsiya etilganlisi, trikolari темный синий bo'ladi bu narsamizni. Yana trikolardan bir maqtaylik, bu oyoqda boyoqligi bilinmaydi, dallatmaydi. Xullas, yubka kiyaverasizda, qizarmaydi, rangi o'zgaradigan emas, цвет i xushchiroy. Keyingisi yashil цвет lar ham bor, qarang, xushchiroy, необычный ni yaxshi ko'radigan mijozlarim uchun yashil цвет larni ham oldirganmiz. Bellar ham xushchiroy, qaranglar, полоса larni ham e'tibor bering, chiroyli narsamiz, yonboshlar ham chiroyli. Bu narsamizni eldini ochiq qo'yib, bir oq futbolka bilan komplekt etib kiyib yursangizda bo'laveradi. Trikolari yashilniki темный синий bo'ladi. Agar mabodo bizlarga kerak desangizlar, viloyatlar ham, shahar ichi bo'lsam, chetlara bo'lsam, bemalol telefon urib, telefon raqamlarimizni qo'yamiz, telefon urib aytsangizlar, доставка deb chiqarib beraveramiz. Agar yo'q, bera kelamiz desangizlar, bizlarni manzilimiz shahar arxivni yonida bo'ladi. Bu yon tarafdan Gullinskiydan kelaverishda Rayhon bozorni yonida bo'ladi. Rayhon bozorni yonida Sapa Ata do'konni o'zindamiz. Turkiya Sport deb yozilgan telefon nomerlarni qo'yamiz, bemalol telefon urib kelsangizlar bo'ladi. Keyingisi yana, qarang, yashil темный синий bo'ladi. Keyin bunda yana oqa серый темный синий kombinatsiya etilgan, bom xushchiroy narsamiz, trikolari темный синий bo'ladi. Xullas, xudo xohlasa, цвет lari har xilisi bor, chiroyli, o'zlaringiz yoqqan bemalol olsangizlar bo'ladi. Bu цвет lar ham xushchiroy, необычный, chiroyli цвет lardan, oqa beri бежевый темный синий xushchiroy narsamiz, bellar ham kombinatsiya etilganlar, yubka bo'ladi buyonida, xudo xohlasa, kiyaverasizlar. Bu наоборот shu narsamiz, yana qaranglar, xushchiroy narsamiz, bu цвет imiz ham bor. Keyingisi bunda yana ochiq цвет yaxshi ko'radigan mijozlar uchun parlamentda серый kombinatsiyali bo'lgan, bu ham четкий. Razmerlarini ham aytib o'taylik. Razmerlarına keladigan bo'lsak, razmerlari M'dan 3XL bo'ladi, ya'ni 50 dan 56 ga don. Keyin bu narsamizni великан og'alarimiz uchun ham topsangizlar bo'ladi bizada, xudo xohlasa. Великан ham bor, обычный ham bor. Цвет ham, qarang, bu цвет ni aytdik, bu цвет imiz ham bor. Ochiq seriya, dog seriya kombinatsiya etilganlisi, bom xushchiroy цвет larda. Keyingisi oqni yaxshi ko'radigan mijozlarim uchun oqqa yashil темный синий kombinatsiya etilgan. Bu цвет imiz ham bor, серый цвет, dokraki. Keyin bunda yana bu свет larimiz ham bor. Qarang, велик og'alarimiz uchun ham обязательный свет larni ham topsangizlar bo'ladi. Trikolari bilan birga bo'ladi. Hammasi komplekt bo'ladi. Bemalol kelsangizlar bo'ladi. Bu велик og'alarimiz uchun narxini 400 ming so'mdan qo'yibmiz. Turkiya mahsuloti. Велик og'alarimiz uchun ham bor, обычный lar ham bor. Обычный sini 380 ming so'mdan qo'yibmiz. O'rta razmeri. Xudo xolasa Turkiya sportda kelaverasizlar. Bundan tashqari komplektlarimiz ham, boshqacha assortimentlar ham bor. Keyin отдельный trikolarimiz ham bor. Xudo xolasa trikolarimiz ham bir обзор Har xil etib o'tamiz. Xudo assortimentda. Xolasa har xili variantlarni topsangizlar bo'ladi. Trikolarimiz ham qo'shadi, futbolchalarimizdan topsangizlar bo'ladi. Bemalol kelaverasizlar. Oyoq kiyimlarimiz ham bor, xudo xolasa. Hammangizni Turkiya sportda kutamiz. Agar bizani videomiz yoqqan bo'lsa, bir laykni asirtiramiz, xudo xolasa. Yurakdan kommentariya o'z fikrlaringizni qoldirasizlar. Yaqinlarga yuborib qo'yamiz. Hammangizni Turkiya sportda kutamiz. Kelaverasizlar. Выбор larimiz sizga yoqadiganlari обязательно o'zlarimizda bitib ketadi. Kutamiz hammani. Sog' salomat olasizlar. Inshaalloh.